Bismillahir Rahmanir Rahim. Tilka anahu degani. Xo'p, tilka ruqayyatu yoki zalik. Zalik ham anahu, tilka ham anahu. Faqat zalika muzakkarga nisbatan, tilka esa muannasga nisbatan. Ya'ni ruqayya bu yerda ayol kishining ismi bo'lgani uchun tilkani ishlatamiz. Tilka ruqayyatu anahu ruqayya. Mana bu yerga yozamiz va tarjimasini yozib qo'yamiz. Va qoida daftarimiz bo'lsa, zalik muzakkar uchun, tilka muannas uchun. Buni ismi ishora uzoqqa dalolat qiladigan ismi ishora deyiladi. Anahu anahu ma'nosi bir xil, faqat zalika muzakkar, tilka muannas. Mana tilka ruqayyatu deb bizga yozib beribdilar. Haza hazihi maryamu. Ana maryam qiz bolaning ismi bo'lgani uchun hazihi ni ishlatamiz. Bu maryam. Hazihi maryamu. Xo'p, Xolidun. Xolid o'g'il bolaning ismi bo'lgani uchun zalika Xolidun. Ana bu Xolid deymiz. Tilka bu qiz bolaga nisbatan. Hazihi haza Aishatu. Oisha qiz bolaning ismi, shuning uchun biz hazihi ni ishlatamiz. Hazihi Aishatu. Bu Oisha. Mana bu yerga chiroyli qilib yozib qo'yamiz. Xo'p. Tilka. Xo'p. Bu darsni keyingi safar o'tar ekanmiz. Mana shuni o'zi kifoya qiladi inshaalloh.